Assalomu alaykum aziz do'stlar, Orient Motors'dan e'tiboringizga Range Rover Autobiography avtomobilini havola etamiz. Ushbu avtomobil 5 litrli dvigatel bilan jihozlangan bo'lib, 510 ta ot kuchiga ega. Avtomobil 2014-yilda ishlab chiqarilgan va 39400 km masofa bosib o'tgan. Holati a'lo darajada, juda ham zo'r komplektatsiyada. Avtomobilda pneumo podveska mavjud, ya'ni avtomobil balandligini, kuzov balandligini o'zgartirish imkoni bor. Ichki qism to'liq qora charm bilan qoplangan, o'rindiqlari yuqori komfort o'rindiqlari, elektroprivodda isitish, sovutish, eslab qolish hamda massaj funksiyalariga ega. Akustik tizim Meridian. Mana shunaqa ajoyib ko'rinishga ega avtomobil ichki qismi. Tom to'liq panorama. Multimedia tizimiga e'tibor beramiz. Televizor funksiyasi bor. Ikkitalik monitor, ya'ni bir monitorda ikkita tasvir ko'rsatish imkoni bor. Adaptiv kruiz kontrol, Distronic, 4 zonali klimat kontrol. Orqa o'rindiqlar elektroprivodda isitish, sovutish, eslab qolish hamda massaj funksiyalari va undan tashqari yana juda ham ko'p qiziqarli yordamchi funksiyalar bilan jihozlangan. Ushbu avtomobil haqida yanada to'liqroq ma'lumotga ega bo'lish uchun barchangizni Orient Motors'ga taklif qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.